Xo'p, bu yerda 3 etaj polni avvalgi holatda qilib sizga tushirib berganmiz. Ko'rishingiz mumkin. Juda ham ajoyib holatda bo'lgan. Haqiqiy san'at asari. Hozir bu yerda yana bitta alohida jihati bor. Xo'p, bu jihati podsvetkalari mana. Mana odam keldi mana. Ketdi mana. Har bir qadamda yonadi podsvetka. Ko'rishingiz mumkin. Xo'p, akalar, mana podvalga tushadigan litsenziyamizning holatlari. Podvalniki mana. Ko'rishingiz mumkin, ajoyib holatda. Xo'p, akalar, mana ikkinchi etajdan ko'rinishi. Baho berishingiz mumkin. O'zi ham bu litsenziyalarga juda alohida boshqacha mehr berib qo'ygandikda. Tem bo'yli mana ishlardagi yana ham bir o'zgacha ko'rinishda bo'pti. Uchta shu holatda mana. Balkonchalari. Xizmat tevadan tushishi ham ajoyib bo'ladi. Xo'p, 3-etajdan ko'rinish holatlari akalar mana. Baho berib qo'yasizlar, yo'qsa like bosib qo'yasizlar akalar. Podsvetkalar shuni qiladi. Xo'p, mana tevadan pastga qarab yuramiz mana. Ajoyib. O'zi o'ta o'zgacha ko'rinishda. Ilohim akamizga shu o'yla buyurib nasib qilsin. Hammamizga shunaqa o'ylarni qurish, ichida yashash nasib qilsin ilohim. Xo'p, akalar, shu kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol aloqa chiqaverasizlar. Doimo xizmatdamiz. Samarqand bo'ylab xizmat ko'rsatamiz. Sog' bo'lasizlar.